Yoklay cemellim. Assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Bugungi grammatika darsimizda biz sizlar bilan adjectives, ya'ni sifatlar haqida gaplashamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, daftar va qalam ruchkalaringizni olib, ekran qarshisiga qulaygina moslashib oling. Chunki dars davomida kerakli yozuvlarni yozib qo'yish juda ham muhim va bu kerakli mavzularni xotirlashda va keyinchalik mustahkamlashda katta yordam beradi. Bo'lmasam, darsimizni boshladik. Sifatlar turli xil bo'lishi mumkin. Ular rangni, fikrni, hajmni, miqdorni bildirishi mumkin. Misol uchun, red, good, interesting, big. Endi esa ularni otlar bilan birgalikda solishtiramiz. A red bag. Qizil sumka. Sumkaning qanday rangdaligini anglatmoqda. A good book. Yaxshi kitob. Ya'ni kitob haqidagi fikrimizni bildiryapmiz. An interesting story. Story hikoya. Qiziqarli hikoya. Hikoya qandayligi haqida ma'lumot beryapmiz. A big house. Uyning qanchalik kattaligini aytyapmiz. Katta uy. Sifatlarni biz turli xil old va orqa qo'shimchalar yordamida yasashimiz mumkin. Ingliz tilida old qo'shimchalar prefixes va orqa qo'shimchalar suffixes deb ataladi. Mana bu yerda siz suffixes, ya'ni orqa qo'shimchalar misolida sifatlarni ko'rib chiqishingiz mumkin. Misol uchun sifat full so'zi bilan tugashi mumkin yoki us, all, able, evil orqa qo'shimchalari bilan tugashi mumkin. Misol tariqasida keling mana bu so'zlarni olaylik. Otga agar noun, ya'ni otga full orqa qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, misol uchun beauty, beautiful, chiroyli degan sifatni yasaymiz. Agar fame, shon-shuhrat so'ziga, ya'ni bu otga us orqa qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, famous, ya'ni mashhur degan sifatni yasaymiz. Keyingi orqa qo'shimchamiz al, l. Va biz uni norm so'ziga qo'shsak, normal, ya'ni oddiy, normal bo'ladi ma'nosidagi sifatni yasaymiz. Keyingi so'zimiz eat. U noun emas, ya'ni ot emas. To eat yemoq degani. Va biz unga able, ya'ni able orqa qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, eatable, ya'ni yesa bo'ladigan degan ma'nodagi sifatni yasaymiz. Keyingi va oxirgi orqa qo'shimchamiz va so'zimiz able, able orqa qo'shimchasi bo'lib, u hozirda access, ya'ni ham ot ham fe'lga qo'shilmoqda. E'tibor bering, access bu dostup yoki access ya'ni biron nimaga kirmoq ma'nolarini anglatadi. Va biz unga able orqa qo'shimchasini qo'shganimizda u accessible, ya'ni dostupniy, kirsa bo'ladigan, unga erishsa bo'ladigan degan ma'nolarni anglatadi. Endi esa prefixes, ya'ni old qo'shimchalarni ko'rib chiqamiz. Misol uchun happy, ya'ni xursand sifatiga biz un old qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, u unhappy, ya'ni teskari ma'noni bizga anglatadi. Ya'ni happy xursand bo'lsa, unhappy xursand emas yoki baxtsiz ma'nolarini bildiradi. Keyingi so'zimiz different. Different va biz unga in qo'shimchasini qo'shamiz. Barchamiz bilamiz, different har xil deb tarjima qilinadi va biz unga indifferent, ya'ni in old qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, indifferent befarq degan ma'noni anglatadi.
Prefixlar mana shu edi. Endi esa keling, biz sifatlarni gaplarda ishlatganimizda ularning to'g'ri ketma-ketligini, ya'ni gapdagi tartibini ko'rib chiqsak. Avvalambor sifatlar ikkiga bo'linishini esdan chiqarmang. Sifatlar opinion adjectives yoki fact adjectives bo'lishi mumkin. Opinion fikr, fact esa dalil, fakt degani. Va ulardan so'ng biz otni ishlatamiz. Misol tariqasida a nice red dress so'zini gapini olsak. Nice bu yerda opinion adjective, ya'ni fikrni bildiryapti. Red esa rangni bildirmoqda. Demak, a nice red dress bu chiroyli qizil ko'ylak degani. Demak, azizlar, biz sifatlarni gaplarda ishlatayotganimizda avvalambor opinion, ya'ni fikrni bildiruvchi sifatlarni qo'yishimiz, so'ngra esa fact adjectives, ya'ni faktlarni bildiradigan sifatlarni ishlatishimiz lozim ekan. Lekin sifatlarni ishlatayotganimizda yana bir muhim jihati shuki, fact adjectivelarning ham o'z ketma-ketligi bor. Ya'ni biz masalan rangni yoki shaklni yoki hajmni yoki material, ya'ni nimadan yasalganligini to'g'ri ketma-ketlikda qo'ya bila olishimiz zarur ekan. Ya'ni ingliz tilida order of adjectives bor ekan. Aynan fact adjectiveslarga tegishli adjectives, ya'ni sifatlarni qo'yayotganda ularni to'g'ri qo'ya olishimiz shart ekan. Ingliz tilida biz birinchi bo'lib size, ya'ni biror bir narsaning hajmini, razmerini, size'ini aytar ekanmiz. Ikkinchi bo'lib esa age, uning yoshini yoki yangi yoki eskiligini aytar ekanmiz. Keyingi bo'lib esa biz ularning ranglari haqida gapirishimiz mumkin bo'lar ekan. Va keyin where from, ya'ni biz ularni qayerdan olib keldik, qaysi mamlakatdan, qaysi qit'adan ekanligini bildirish uchun unga mos sifatni ishlatar ekanmiz. Keyin esa material, ya'ni o'sha biz gapirib berayotgan narsa aynan nimadan yasalganligi haqida gapirib, so'ngra o'sha narsani nomini yozar ekanmiz. Quyidagi misol gapga e'tiboringizni qarating. A big, ancient, brown, Italian wooden desk. Va e'tibor bersangiz, har bir bu yerdagi sifatga, ya'ni size, age, color, where from, materialga misol tariqasida gap yozilgan. Big katta, size'ini, hajmini bildirmoqda. Ancient uning qadimiy ekanligini bildirmoqda. Brown rangini bildirmoqda. Va Italian uni qayerdan olib kelinganligini bildirmoqda. Va wooden uni qanday materialdan, qanday matodan yoki narsadan yasalganligini bildirmoqda. Lekin bu misol tariqasida yozilgan gap, bu yerda e'tibor bersangiz, big, ancient, brown, Italian, wooden, ya'ni 5 ta sifat yozilgan. Ingliz tilida esa biror bir narsani tasvirlayotganimizda biz 4 tadan ko'p sifatni ketma-ket ishlatmaymiz. Va eng oxirgi sifatdan oldin biz and va qo'shimchasini, bog'lovchisini yozamiz. Demak, azizlar, agar biz a big ancient Italian wooden desk desak, gapimizni to'g'ri tuzgan bo'lar ekanmiz. Videoni so'ngigacha tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Quyidagi tugmalarni bosishni unutmang. Keyingi darsimizda ko'rishguncha omon bo'ling.